Allohim, Allohim farzand bersin bandasiga. Mayli urab katta qilsin jandasiga. Bir kun kelib mard maydoni o'g'lon bo'lsin, o'z iliga ega bo'lsin, sarbon bo'lsin. Farzandlarimizning yangi yil bayrami muborak bo'lsin. Albatta azizlar, farzandlarimizdan qolaversa ajoyib san'atkor, yosh san'atkor ukamiz. Qolaversa hozirgi kunda o'zini muxlislarini ancha oldin yuragidan zabt etishga ulgurgan san'atkorlar. Albatta o'zlaringa yaxshi tanish, siz sevgan, biz bilgan Isoqibla sulolasini davomchilaridan. Aslida Isoqni farzandi kutib olasizlar. Ikromjon Jabborov. GVS studiyasi namoyish etadi. Ko'k dalam, ko'm-ko'k dalam, ozod diyorim dalasi. Bir tomon qaynar buloq, bir yonda oyning shulasi. Bunda bulbul chaqchag'i, bunda ko'nglim nolasi. Handalak hidi bilan ulg'aydi o'zbek bolasi. Hayat, gül-gül hayat, hamisha bor bo'lgin hayot. Baxtima kus tegmasin, menga yor bo'lgin hayot. Tarqalib, mastublanib, jamlanib har jolasi. Bir tanu, bir jon bo'lib, ko'paydi o'zbek bolasi. Barcha yer, barcha bulut, barcha osmonga shukr. Menga taqdir tuhfasi, nurli makonga shukr. Pishmagay, to'kilmagay, sochlaring bir tolasi. Yurt uchun hech narsadan qaytmaydi o'zbek bolasi. Oq hayot, gul-gul hayot. Bir yonda oyning shulasi, dala to'la bilanchak, oftob uning doyasi. Ko'kdalada rizq terib, xalq bo'ldi o'zbek bolasi. Biz axil, olam axil, gulu giyohlar axil, tog'dagi toshlar axil, bog'da yaproq. GVS
Birinchi raqamli video studiya. Tanlovda adashmang. Rahmat. Ikromjon, tushib aytiring. Ikromjon, bu yerdan keling. Azizlar, bitta guldiroz qarsaqda yemaysizlar. Ikromjon job borib. Xudo xohlasa shu kunlar yetib, xotta Alijon bobosiday, Maqsud amakisiday, qolaversa Vohidjon Soqovlarday ajoyib san'atkorlar bo'lib yakka bog'imizni butun O'zbekiston vohasiga tanishtiradigan san'atkorlar bo'lsin. Umr bersin Xudoyim, g'urur bersin Xudoyim. Ko'zimning nuri shu farzandni Alloh asasin doim. Mening shirin erkatoyim jasur yigit bo'ladi. Hali qarab turasizlar, yakka bog'lik san'atkorlar bir taraf bo'lasizlar. Bu olamga tanilguvchi Shirali Jo'rayevday, Ozodbek Nazarbekovday insonlar bo'ladi. Ko'zim tegmasin tuf-tuf, so'zim tegmasin so'zim. Hech bo'lmaganda aslidan akaday yakka boqqa xizmat qiladigan san'atkorlar bo'ladi. Bitta guldiroq qarsaqda yemaysizlar.